Сава, достар! Сіздер білан, ведрук! Достарым, бүгінгі видеомызда сіздер білан Among Us ойынны ойнаймыз. Достар, мен бүгін ялғыз емес ман. Яңгі очыған ұрпамыздаг, яңгі тілт болы. Яңи, зор болар. Best group нен болары. Саламаш қойлар, Шоха. Салам, достар! Сіздер білан Шоха. Кен мегатим ярваладыған боласы Visual Gaming. Саламаш қойын. Visual. Салам достар, сіздердің кішкентайы бар, питомцы бар, Visual Gaming. Аман достар. Рахманалы. Рахманалы. Майлы чықсы жоқ. Кейін Узубы Флеш, салам достар. Хамагас, салам достар, сіздердің Узубы Флеш каналы. Ой, достар, демеге башлаймыз сіздер. Мәнеклер бітті қыланды. И, айткенше, үзір-үзір мен бар үзір. Fazilxon, hozir o'yinda mashqlar uchun yodimdan ko'tarilib qolibdi. Fazilxon, salomlashaver. Hello YouTube ahli, sizlar bilan birga ketdim, men Fazilxon. Bugun Among Us o'yinini o'ynaymiz sizlar bilan. Qani bo'lmasam ketdik. Mikrofonlarni o'chiramiz. Fazilxon, do'stim bormi? Qo'yaring. Mayli, chiqsa yo'q, gapirmay qo'yaramiz. Do'stlar, men bitta maynak bo'lmadim, ko'rganingizda. Ey, bola, qaranglar, o'yin tili o'zgarib qolibdi. Impostor deyish kerak edi. Nima deyapti? Predator deyapti. Nimaga u tilni qaydan o'zgartiradi? Impostor ekanini o'zgartirasiz. Ha, impostor deyish kerak edi, predator deyapti-da. Ha, impostor inglizchasi, predator ruschasi. Hozir buni yozib chiqdi, i o'zgarib qoldi dedim-da. Ta, stop qo'rqmanglar akalar. Qo'rqmanglar, qo'rqmanglar. Vay, vay, tez-tez. Дослар, режим рад сақ олым. Так. Уй. Закелам, бетті бітті анау тұрпты. Нема, олик тұрпты, лабораторияда, азыр импостерді қыдырамын дейміз. Бола, ауазым ештелі апты ма? Йоқ, атырпты, ешкім йоқ. Ауазым ештелі апты ма? Режим рад сақ олым, дослар, еме қалды. Ауа. Impostor chiqib ketdi. Kim chiqib ketdi? Rahmatulloh. Na, Rahmon, Rahmonali kirasizmi? Rahmonali, uzr, Rahmonali. Rahmonali kirasizmi? Rahmonali. Men chafa ko'rish. Ha, boshqa safar deyaptilar, mayli chiqsin. Odam chaqiramiz do'stlar, bo'lmasa odam kirgandan keyin videoni davom ettiramiz. Do'stlar, xullas, begonalarni chaqirishga qaror qildik. Chet elliklar, ZZ, yovoyilarni. E. Mashtag kabanchik degani turibdi. Kabanchik ketdi, kabanchik. Voy, nima? Eshini yopdi. Ketdi kabanchik. O'zimizkidan mana. Qayerdasiz? Sentrda man. Ketib bordim sentrdan. Eshik ochildi. Mana ekan ahmoq ekan, eshikni yopib turib o'ldirmadi hech kimni. Do'stlar, xullas, kamerada ko'ramiz hozir kim nima qilyapti. Nimaga, nima uchun, qanaqa, qanday. Bo'ldi. Shoha. Shoha, nima uchun shoha? Kallani ishlatamiz do'stlar, nima uchun shoha? Ayting. Shoha, yonimda o'ldirdi. Yonimda shunda o'ldirdi. Bunaqa qilmanglarda endi. Yonimda o'ldirdi. Ko'rmaysizlar. Shukur. Yaxshi bo'ladi, bechora shoha. Redrus turadi. Chopildingiz. Shoha deb yozoringlar. Nimaga? Yozsin. Mana. Nima butun chet elliklarni chaqirsam, tupoylar kiradi, ovoz bermaydi. Yo bo'lmasa bam berib yuboradim, bilmayman. Men deb qo'ying. Manak tanolganni qayda ko'rgansizlar do'stlar, mana. Hech qayerda ko'rmagan bo'lsam. O'zingiz o'z ovoz bering endi. O'zingiz ovoz bering endi. Siz bo'shami dedi. O'ziga va. Ey. Voy. Shunday redruk. Shunday redrukga berib ketadi. Chetda ham yayib turaman. Oppa olaman men. Men uzqinam. TikTokda g'alaba. A public xabarchi qo'yamiz, kim kirmoqchi bo'lsa kiradi do'stlar. Ta, kamishatdami? Zakirda yana
Kim bor? Sizlar kirsin. Patron aka 96%. Bo'ldi gapi. Fozilxon kirar ekan. Lucky o'yinda. Do'stlar Fozilxon zo'rla. Do'stlar, mana obunachilarimiz ham bitta kanallar bor, Visual Gaming kanallari bor, keyin yana kimaga bor? Kim kanal bor yana? Xullas, kim kanal bo'lsa, opisaniyada bo'ladi, kirib bemalol obuna bo'lishingiz mumkin, do'stlar. Meni kanalimda video opisaniyasi bo'ladi. Royal Pass konkurslar bo'lyapti. Royal Pass konkurslar bo'lyapti. Nima, meni boyadan bir chilon ekipa chaqiryapti? 99% Siz yaxshi odamlar chilon ekipa chaqiryapti. Открыт! О! Мені қоя, біз күткенде аптар. Номер жазып басқан. Біз жастар күткендік, білгендік бұндай болсын. Импостер шығып кетті. Ма болды? Импостер шығып кетті. Вай! Интернет, достам, ана. Көре апсыла, пингин баланд депті. Мусор телеком, мусор! Баштан саздат қыламыз енді. Мусор телеком, мусор телеком. Теке кірорей мен анама. Админ, siz ko'raveringmi o'zim boshlab yuklab qilaman. Ha, adminmiz. Bo'ldi, kiryapman. Ustur Telegram, Ustur Telegram. Do'stlar, masa kirgandan keyin videoni davom ettiramiz. Do'stlar, qarang, yana chirlan ekipaj bo'lib ketdik. Biz har doim chirlan ekipaj bo'lamiz. Hech qachon mana qilishmaga, ayniqsa videoda. Qiyin bo'ladi u ish. Ayo, kimdir mikrofon sharlab yotdi. Shofan. Bo'ldi, normal bo'ldi. Svet yoqinglar, va qoqilib tushdim. Hozir qorong'idan qo'rqaman ekanlar. Qorong'idan qo'rqaman. Bizni nochni ochkimiz bor-da, do'stlar. Taqiqlar o'shani. Ular o'lik topdi. O'lik topdimmi? Do'stlar, agarda yuzimni ko'rsatib video qilishni xohlasanglar, pastga tushib turib, plus tugmachasini bosib tashlab, veb kamera bilan video qilishni xohlasanglar, pastga tushib plus tashlab. Mayli. Plus bosib tashlab, kommentariyaga tushib, men o'qib, albatta fikrlarni mast qoldirmayman. Albatta yozinglar, do'stlar. Keyin do'stlar, mana Fiziking kirdilar. Radnoy o'zimni to'g'risi, anchadan bir tanishim, Fozilxon deyman. Mayli. Kimga beramiz? Fiziking qatta. Fiziking qatta. Qatta o'ldirdi. Kim o'ldirdi? Nima uchun o'ldirdi? Nimaga o'ldirdi? Qachon o'ldirdi? Sabab. Kechqurun. Nima desam bo'ladi u? Qilayotgandingiz siz. Elektrikdami? Svet to'g'riladigan joyda? Shu. Kim o'ldirdi? Shuda. Balki o'zi. Yoningizda kim bor edi? Yoningizda kim bor edi? Chunki unisini ko'rmadi. Balki o'zi o'ldirgandirsiz, a? Skip. Men vizualni bo'layapman, chunki vizual faqat manyak bo'lsalar skip deydilar, boshqa payt oxirgacha qidirib manyakni uyga chitib boradilar. Vizualni bilaman. Bilamiz, akala. Bilmaganlar menga. Ayvo. Yana ozini qo'shmadi nima bu yozuvga? Tak ketdik, qochdik baytdan do'stlar. Manyak deganimiz bilib qolishmasin. Discordda mikrofonim o'chiq. Так, училамиз, училамиз. А? Келиб қолдик. Вуй-ёй. Йой, эми маняк басса, озира баслару. Я винге шонда, лекин афсонслар мени маняк кысалар бору. Қаттық афсонслар, узур сорайсызлар лекин. Қарайлар лекин. Хафа боламын э. Дай, дай, дай. Кичикча билан кимдир юрди. Кичинтой визуал менчи. Пасты тоғырлайлар, пасты тоғырлайлар э. O, iyi, aytdim, men sizlarga aytdim, vizual manyak dedim. Men yaxshi bilaman dedim. Hozirgon, qaysini bosdingiz? Nima? Exitni bosormadingizmi? Qaysini bosdingiz? Powtor degani bor, o'ng tarafingizda, powtor degani, exitni bosormang, X. Mana? Nimani bosdingiz hozir tugagandan keyin? Bilmadim, chiqib ketdi o'zi. Ne, qaytadan kiring. X ni bosganlar. X ni bosmasa kerak-da, mayli qaytadan kiring. Kutamiz ungacha. Vizual bitta latif aytib beradilar bizga, ayting.
Bir kuni degan bola video olayotgan ekan, podpischiklar pastga tushib, like va podpiska qildi. Tugadi. Tugadi. Vasi kulgili bo'ldi. Ha, yana bitta. Novigod. Yana bittasi akalar, shu videoning tagidagi opisaniyada Visual Gaming va boshqalarning kanali bor ekan. Ularga ham podpisa qilish tugadi. Novigod emas. Novigod missiya bajarib chunki. Missiya bajarib tu. Niko. Maniak bor. Svet o'chirmasa bo'lmaydi-a? Vay, blin. Biz kam kishi bo'lganimiz uchun biz gapirib o'ynashga majburmiz. Biz qolmadik. Sonmadik. Duvetda men yoqmasam hech kim yoqish. Yoqish niyati yo'qmi deyman? Bizni sindirib ketishdi. Mana qidiramiz do'stlar, o'rik qidiramiz, kim o'ldirgan, nimaga uchun o'ldirgan, nima o'ldirgan, hammasini qidiramiz do'stlar biz. Bilasiz, tug'maysiz, qo'yarman. Nimaga o'ldirganimni? Nimaga o'ldirganimni? Voy, akala o'lik. To'xtanglar, akala pastda o'lik turibdi. Hozir men impostorni qidiraman. Impostor, atrofda hech kim yo'qda, qaranglar. Mushni o'ynaydigan bo'ladi lekin kim bo'lsa ham. Menimcha shu o'liklar yotibdimi yo'qda? Mushni o'ynasa o'zingiz. Bo'lda kela hozir impostor anoni o'likni belgilaymiz. Ha. Report qiling sirasi, nimaga report qilmayapsiz unda? Mana bo'ldi. Impostorni ko'rish kerak-ku, kimligini, yonida kim borligini. Reski report qilsa bo'lmaydi. Uni o'ldirib yubordi. Men vizualni bo'layapman, chunki Fozilxon yangi kirganlar. Yo, Fozilxon bilmadim. Turibdi bu. Oldi yo'limdan chiqib ketdilar. Yo, men qaralarda. Men kameraga kirdim. Qarasam, bittasi neto yuribdi. Uzoq kech ko'rdim kamerada. Yo'q, men emas. Skip bosdim. Kimdi bu? Retro. Noisiz bor. Azaking. Azaking retro. Men siz yoningizda yurdim-ku. Logikani ishlating. Men siz yoningizda edim. Necha to'ldirsam bo'lar edi. Tut. Siz var. Hayda keng. Play again bosing fiziking. Tak hamma kirdi shoqa. Har doimgidek shoqa. Shoqa anodan chiqib ketdi, Discord'dan chiqib ketdi. Na Discord'dan chiqib ketdilar uzrunda. Public bosamiz, jichak tutamiz ungacha. Uzub flashdan latifa ishtamiz. Qani davay. Yoqubjon. Yaray latifa yo'q. Bo'libdi. Davay ketdik. Ikki bitta tugadi deb qo'yingchi bo'lmasa. Bittasi salom degan ekan tugadi deb qo'yingda. Og'ir tugadi bo'lsa bo'ldi. Tugadi, o'rtoq. Yana chilen ekipaj. Chilen ekipaj. At kastlardan nima bor ekan? Ketdi do'stlar, chimela. Так, микрофон очирамиз. Так. Вот. Достар, қайырлы. Азы микрофон очырып алдым, достар. Светті очырамыз. Так, осы болды. Достар, қайырлы. Азы визуалды көрдім, азы пақады өлдіріп кетеміз. Неге hiç kim bilmez ki kere. Özümüz üsülde öldürəmiz, dostlar. Mana. Mikrofonumuz yanıb qop ketdi. Sen şoğuda yursan, men barqida yuraman degan gapam bor, lekin dostlar. Qayda? Ölganman, dostlar. Ölgan odam gapiramaydi. O'rlayotsiz-u elektrikda. Gapirsiz qarang yana. Kim akalar? Kimni ko'rdi? Meni yonimda hech kim yo'q edi. Tozaking hal e. Sarda muhokama qiladigan narsa yo'qmi? Bularga mojdan gapingiz bor. Bo'lsa men sezitmasdan bilganda o'zib flashga berardim. Hamma bir-biriga berdi. Flashga berdi. Chiqmadi bugun masoz. Uzuba flash knopkani bosing. Uzuba flash. Balki o'zingizdir. Balki Fazi Kingdir, balki rostdan ham nimadir. Hech kim bilmaydi. Balki o'zingizdir. Hech kim bilmaydi. Yo'q, men qarang. Bizdaki,
Biz de keyin, biz de keyin. Qarang, qarang. Retro yonimdamisiz? Ha, yozdaman. Har doim gide. Qarang, 1 2 3. Ha, o'xshamay mana. Biz de keyin sadece 1 2 3. Ula, nega chaqmadim? Qoch kerak edi. Vashe. 1 2 3 deb turibdi. Mayli ketdik. Publikka yoqdik. Tak, odam kutamiz. Ungacha fizikingda latifa eshitamiz. Davay. Aniqmi? Latifa, любой latifa ayting. Mana kuchiga qaranglar. Vizual kuchigini qaranglar. Tomi ketib qoldi. Kuchik. Tiqilib qoldi bechara kuchik. Va bechara kuchik. Telefonlaringizni bermaylar. Bekor telefon qilmayman. Ishonmasangiz berib ko'rishinglar mumkin. Mana. Nima? Silmay qoldi. Davay. 2021 kirdi ekan. Biz kutamaymiz do'stlar. 2021 nechinchi yil hozir? 2030-chi. 21. Ko'rishmaganimizga ham 1 yil bo'pti podpischiklar. 1 yil bo'pti do'stlar, sizlar bilan ko'rishmaganimizga. Ha. 1-yildagi birinchi video. Birinchi videomiz bu 2021-yildagi, xudo xolos omadligisin. Davay. Tak, impostor bo'ldik do'stlar, svetni o'chiramiz i hali to'lmabdi, uzr. Bo'ldi akalar, retrokni chiqarib bo'lmay knopkam bosaman. Hamma ishda. Voy, ya taylarga gapiryapman. Bilmadim, redruk chiqaramiz akalar, redruk chopamiz. Hamma ishda. Vizual uzun chopamiz do'stlar, vizual ko'ryapsizlar, ko'rmadek bo'lyapti. Balki cheterdirsizlar. Kek qoramiz. Hozir. Hozir aytdi akalar, impostorman, keyin hal to'lmadi deb. Bo'ldi, erkak bo'lmaymiz, mana redruk. Voy, men har safar gapiryapman bu gapni. Voy, adashib gapiryapman. Mikrofonni o'chirib aytish kerak. Bizdagi redruk. Hech bo'lmasa siz Dodur yana, dodur odam kirdi bizga 2021-yil. Kim deb o'tiribdi? Bu menimcha bu afaka bo'lib qolgan kik beraveray. Yo, mana berdi hoz. Ha, bo'ldi. Vizual uzun chopardik do'stlar. Vashchi mana. Ko'rdingizmi? Obunachilarimni ko'ryapsizlarmi? Qanaqa radnoylar. Hayr. Vashchi radnoy. Kim? Bu chamoq qaylar. Meni mushugim, meni itvatcham qaylar bechara yetim qoldi. Kelgan 15 sekund qoldi. Fozilxonni kutib turamiz. Bemalol, bemalol Fozilxon 15 sekund bor hali kel to'lishiga. Bemalol. O'zi aytib turibdi akalar. Bemalol Fozilxon. Xullas. Fizaging bemalol. Redrok. Meni eshityapsizmi Redrok? Ha, eshityapman, eshityapman. Do'st, videoni boshlab aytganimdek, akalar men srochno ishim chiqib qoldi. Oilaviy deydi-yu. Men hapa bo'lmasa srochno ketadigan bo'lib qoldim. Qoldi, Fozilxon. Hamma shetda ekan. Eshitdilaring. Mayli. Yuzvali. Akalar hapa bo'ldi shu. Hamma yangiligi bilan. Eski yil kuzatganimiz bilan. Eski yilda ishlab tugagan bilan do'stlar. Qatto o'tirsan, O'zbekiston. Periyot O'zbekiston. O'zbekiston. Akalar bu post unutmanglar xayr. Hasanboy Do'smatov. Bektemir meni qo'sing. Mayli, vizual videodan ko'rayotganmiz siz omadsizga. Afsuski chiqib ketdilar. O'chiringlar, 8 sekund qoldi. Voy, yedik. Kimdir kirdi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 2021 keldi. Mana keldi. Tak, Shoha, Shohani kutamiz. Keyin 2021. Ko'rdingizlar? Shoha mana tashab qo'yganman, 8 ta tashadim Discordga, chatga, oddiy chatga. Ion PPF. Ungacha tak kimdan nima ishlar? O'zimdan latifa eshitasizlar qayerlar. Bir bor ekan, bir yo'q ekan, choblangan bir bor ekan. Ular yo'qirib toshdan yana aytib beraman boshdan. Qalay. Yoqdimi? Aldi. Davay boshladi. Degan ovozlar kelyapti do'stlar. E'tibor bermaymiz. Yana ekipaja. Predator libdi. Kim o'ldiramiz birinchi, aytinglar. O'zbuflay sizni o'ldiraymi? Ketvordilar, to'xtanglar, qo'llaymiz. To'xtang, ey. 10 sekund qoldi 2 yil to'lishiga, to'xtang. Hali kill qilganimiz yo'q. Qayerdan kill? Bo'lsa mana o'zi. Boshida kill to'lish kerak-ku o'shanga. 3 sekund qoldi, to'xtang. 2 1. Ye. Ko'rdinglarmi? Ko'rdinglar-a do'stlar? Mayli. Fozilxon, Fizaking. Endi chatga chekan.
Fazaking. Uyun qonunlariga ko'ra kim o'ldirganini ko'rsatish. Chatga chekkan endi Fazaking. Xafa bo'lmaysiz. Ha, qo'y, ko'rmoq qo'ymas. Ikki kishi turdik-da biz. Bittamizni o'ldirdilar-da, sekin suraveryaptilar nimani. Nimadan tushib? Mana 2021-yil ko'ribdi. Kim o'ldirganini? E? Ko'rdingmi? Qanaqasiga? Ana. Ana bu 2021-yil ko'ribdi. Yo'q, siz o'tizu. Vay. E, to'xtama bo'lsay. Menga kim berdi ovoz? Yor qo'ydinglar boru. Aytib turibman, faza keng manak deb turibman. Mayli, chiqsa yo'q. To'g'rimizni flash. E, boshida o'zingiz aytingiz kel, to'lsin deb. Men aytoraman, har o'yinda aytyapman men. Vay. Ha, mayli do'stlar. Zadaniya bajaramiz, zadaniyalar bombalari bor. Mana bomba zadaniya, bombalarni sekin chiqarib yuborishlar kerak. Man qochdim bu yerdan. Ey, blin. Mana ekman deb aytib yuribdilar, hech kim report ham qilgan yo'q, hech narsa qilgan yo'q. Yo'q. U fiziking, mana. Ana ikkita rus bilan qolishdi. O'zi mana bu rus nimaga beradi? Mana bu 21 ga beradi. Ha, kelsiz oppa bo'lib qolasiz, men ish chiqib emasman. Ko'rasiz do'stlar, telefonimiz zaryad. Telefon zaryad qilib qo'yibdi. Mana buni qara. O, sim karta. O. Ashi. Soy zaryad. 2021 bo'lsa kerak. O'zisiz-ku? Nima? O'zisiz mana, o'zisiz-ku mana. Mag'rurlarcha ayting. Men o'sha deb. Nima buni qara. Avan telefon qilib ishlatyapman men kompyuter. Ye, bo'ldi. Chiq. Sinovim. Sinovim mana qilmayapti, bosmayapti, kechir meni. Sinovim. Abita qanday chiqadi? Chiqib ketdi ikkalasi. Vay. Tushunmadi. Server chiqib ketdi, server. Nima deb kirib ketdim do'stlar, mayli. Bundan keyin davom etamiz bizdan. Bedruk qanaqasiz? Do'stlar, xullas. Mana do'stlarimiz oxirida xayrlashgan videolari afsuski qandaydir texnik sabablarga ko'ra yozilmay qolibdi. Lekin barchalariga videoni ko'rayotgan bo'lsalar kattadan katta rahmat. Mana shu bizni qo'llab-quvvatlab turganingizlar uchun mayli do'stlar. Keyingi videolarda bu xatoni to'g'irlashga harakat qilaman. Afsuski balki bu o'zimdandir, men bosmagandirman, lekin barchalardan uzr so'rayman do'stlar. Afsuski xayrlashgan ovozlari yozilmay qolibdi do'stlar. Do'stlarim, bizning kanallarga obuna bo'linglar. Bizning ham kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Ssilka video opisaniyasida bo'ladi. Barchangizga katta rahmat.